Kattaqo'rg'on tumani aholisini bir yillik gaz iste'moli 4 milliard so'm. Fuqaroga qo'yilgan jarima esa 5 milliard so'm. Davlat nima bor? O'sha 4 fevraldan to 9 fevralgacha hisoblash kerak edi. Lekin o'shanda qilmasdan ular 3 yilligini ana olyapti. Xullas, Samarqand viloyati hudud gaz xodimlari kasha qilib tashlashgan. 2 kunda 2 xil bayonnoma. Birinchi marta 1096 kunga hisoblashgan 12,5 milliard, undan keyin 1096 kun 445 kunga tushib qolgan, 24 ta garilka ishlab turgan davlat tomonidan tuzib, ertasi kun umuman ishlamagan 22 ta garilkani qo'shib hisoblashgan. Nega hudud gazi 2022 yildagi hisobotida tumanda gaz o'g'irlanmagan, tafovutlar yo'q deb ma'lumot berishgan viloyat. 2022 yil sentyabrdan daje qurilish tugallanmagan obyektga gaz ishlatgansan deb ayblov e'lon qilishgan. Kattaqo'rg'on ma'lumotlar. Prokurorni muzokara nutqida ham o'zi ta'kidlab etgan. 22 ta garelkani taqdiri hal qilinmagan. Hammaga salom qadrli Power kuzatuvchilari. Biz navbatdagi murojaat bilan Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahridamiz. Navbatdagi murojaatni asosiy mazmuni 5 milliarddan ortiq fuqaro jarimaga tortilgan. Gap shundaki, Achilov Azizbek 2021 yil dekabr oyida auksiondan yer sotib olib, bu yerga ohak ishlab chiqaruvchi sex barpo etadi va ushbu sexni 2022 yil davomida, ya'ni 2022 yil oxirigacha qurish jarayonlari ketadi. Spot tariqasida men videolarni qo'yib o'tib ketaman. 2022 yil sentyabrda ham daje qurilish tugallanmagan obyektga gaz ishlatgansan deb ayblov e'lon qilishgan. Kattaqo'rg'on ma'lumotlari. Mana ko'rib turganingizdek, 2022 yil davomida ushbu yutib olingan yerda qurilish ishlari ketgan. Lekin hozirda 2023 yilda hudud gaz ta'minot xodimlari ushbu fuqaroga nisbatan 2022 yilda ham to'liq gaz ishlatgansan deya dalolatnoma tuzib, fuqaroni 5 milliarddan ortiq jarimaga tortgan. Biz hozir shu masala bo'yicha ayblanuvchini otalari bilan gaplashamiz va ayblanuvchini o'zi keltirayotgan vajla bilan tanishib chiqamiz. Otaxon, yuqorida aytganimdek, o'g'lingiz haqiqatan ham 2021 yil 18 dekabrdan 2023 yil fevralgacha gazdan foydalanganmi? Yo'q, foydalangan yo'q. Chunki qancha muddat foydalangan? Fevral oyida bitgan bo'lsa, shu bir oy atrofida foydalangan bo'lishi kerak. 30 kun atrofida foydalanganman deb ayblanuvchini o'zi ham aytdi, ya'ni o'g'lingiz. Xo'p, nimaga asoslanib ular 30 kun emas, balki 448 kun hisoblab buncha katta jarima solishdi? Nima deb o'ylaysiz? Biz so'raganimizda aytishdiki, ular mana Vazirlar Mahkamasining 22-qarori. Yo, ana 18-yil chiqardi. Vazirlar Mahkamasining 22-qarori, ya'ni 18-yilda chiqarilgan qarorga asosan 3 yillik anosini olib hisoblayaptilar. 3 yil ishlatilgan deb hisoblab olyaptilar. Lekin hech qanaqa 3 yillik hisoblagan yo'q. Mana bu yerda mana 23 yil 4 fevralda 23 yil hudud 4 fevralda Kattaqo'rg'onni kela tekshirdi. 23 yilda hududga Samarqand filialini Berdiyorov Anvar, Pulat va Akmallar tomonidan tuzilgan dalolatnomalarda tabiiy gazga ulanmaganlari ko'rsatilgan. Lekin mana suv jarayonida bular inobatga olinmadi. Qadrli parvoz kuzatuvchilari, tushunishingiz uchun qisqa qilib aytib o'tib ketaman. Xullas, fuqaro 2021 yil 18 dekabr kuni auksiondan yer yutib oladi va ushbu yerga 2022 yil davomida qurilish qiladi. Qurilish qilganligini isboti mana. Demak, hozir fuqaro Hachilov Azizbekka 2022 yilda to'liq gazdan foydalangansan deb ayblov e'lon qilingan va bu bo'yicha javobgarlikka ham tortilgan. Hozir mana 2022 yilda gaz ishlatmaganligini isbotini ko'rsataman sizlarga. Mana hozir qurilish bo'yapti. Qurilish bo'yotgan jarayoni hech qanday gaz ulanmagan. Bu videoni qachon olinganini ko'rsataman sizlarga. Mana 26 fevral 2022 yil. Xo'p, keyingi videolarga o'tamiz. Bu videolar mana shu telefon, aynan shu telefondan olingan. Dashi mana 2022 yil avgustda ham qurilish bo'layotgan edi mana. 2022 yil avgustda ham qurilish bo'layotgan jarayoni mana.
Bu videoni ham qachon olinganini ko'rsataman sizlarga mana. 2022 yil sentyabrda ham daje qurilish tugallanmagan obyektga gaz ishlatgansan deb ayblov e'lon qilishgan. Katta Qo'rg'on varlomatlari. Isbotini ko'rdingiz, ushbu 2022 yil davomida hudud gaz xodimlari muntazam ushbu xonadonga, ya'ni o'sha joyga gaz ulanmaganligi haqida dalolatnoma tuzib, muntazam tekshirib borishadi. Mana bu isboti. 2022 yil 14-fevralda, 2022 yil 27-fevralda, 2023 yil 4-fevralda 3 marta bizdagi borlari hali bu 3 marta tekshirishgan. Ya'ni 2022 yil mobaynida, ya'ni 2023 yil 4-fevralgacha ushbu joyga gaz ulanmaganligini xodimlarni o'zi dalolatnomasi bilan tasdiqlab turibdi. Lekin boshqa hudud gazli vallomatlar 2022 yilda gaz ishlatgansan deb fuqaroga 5 milliard jarima solishdi. 2023 yil 4-fevraldagi dalolatnoma mani e'tiborimni tortdi. Ushbu dalolatnomada quyidagi mazmunda tuzilganki, payvandlash yo'li bilan tabiiy gazga ulanmagan, ya'ni tabiiy gaz yo'q deb dalolatnoma tuzilgan. Xuddi shunday. Nimaga buni sud inobatga olmasdan 1 yilga yaqin gazdan foydalangan deb jarima chiqardi? Murojaat qilganimizda ham sababi shuda, haqiqiy yoqqan gazni hisoblanmayaptilar-da, 3 yilligini hisoblab, hammasini yo'q gazga ham ana jarima bosib, 5 milliardga yaqin hisoblab chiqarib, Samarqand viloyat gaz tomonidan chiqarib, mana shuni to'laysan deb turibdi. Shunga asosan mol mulklarini ham nima qilib qo'ydi. O'ziga tegishli bo'lgan transportni ham olib qo'ydi. Uylarni ham xatladi menimcha. Uylarni xatladi, o'ziga tegishli bo'lgan magazinlarni ham xatladi. Xullas, mana shundan biz norozi bo'lib, bir necha bor men prezidentga murojaat qildim, prezidentimizga. Samarqand viloyati hokimligiga ham bir necha bor murojaat qildik. Samarqand viloyati sudlariga murojaat qildik, lekin bular hech qaysi mana shu ko'rsatilgan dalolatnomalarni gazchilar tomonidan o'tkazilgan redlarni birontasini inobatga olishmayapti. Tushunarli. Lekin nimaga inobatga olinmayotgani bizga ham qorong'i, bizni ham ajablantirdi. Shu joyiga e'tibor beramiz. Ikkinchi e'tiroz, ya'ni 2023 yil 4-fevraldagi dalolatnoma nimaga inobatga olinmagani barchamizga qorong'i. Biz ushbu epizod bo'yicha, ya'ni 4-fevraldagi dalolatnoma bo'yicha biz Oliy suddan rasmiy munosabat talab qilamiz. Xo'p, keyingi e'tiroz. 24-ta garelka bo'yicha dalolatnoma men ko'zim bilan ko'rdim. Lekin ikkinchi xulosada bu ushbu 24 ta garelka 46 ta bo'lib qolgan. Qolgan 22 ta garelka qayerdan keldi? Birinchi marta o'sha tekshirib kelgan paytida gazchilar haqiqatan ham 24 ta garelka bo'lgan. Lekin ishlatilmagan garelkalar yon boshda turgan, ularni ham qo'shib 46 ta deb hisoblayaptilar. Lekin hech qanaqa 22 ta garelka ishlatilgan yo'q. Ularni mana Qo'rg'on shahar gaz ta'minotchi xodimlari o'zlari bilan birga olib ketishdi. Ishlatilmaganlarni o'zlari ham ko'rdi shuni. Faqatgina 24 ta garelka ulangani haqida dalolatnoma tuzishdi o'shanda. Mana hozir Achilov Aziz Muhammadiyevich sixidan dalil ashyo sifatida 11 donadan 22 donali mana hali ishlatilmagan yangi qurilmani olib dalil ashyo sifatida o'zini mashinaga ortilmoqda. Demak, tushunishimiz bo'yicha 24 ta garelka ishlab turgan, qolgan 22 ta garelka ishlamasdan yangi holatda turgan, uni ham ishlatilgan deb qo'shib yuborishgan. Xuddi shunaqa. Tushunarli. Bu 3-chi e'tiroz edi. Keyingi e'tiroz ushbu keltirilgan dalillarni, sudga kiritilgan barcha iltimosnomalarni 90% ini sud rad qilib tashladi. Men 24-avgustdagi birinchi sud jarayonida ham guvoh bo'ldim. Sud jarayonini video yoki audio yozuvga olish bo'yicha kiritilgan iltimosnoma, guvohlarni chaqirib so'roq qilish haqidagi iltimosnoma va boshqa iltimosnomalarni sud deyarli 95%ini rad qilib tashladi. Rad qilganini esa asoslab bera olmadi. Siz o'zingiz ham bor edingiz. Xuddi shunaqa bo'ldi. O'sha sud jarayonida nimaga sud ushbu iltimosnomalarni rad etyapti deb o'ylaysiz? Bilmadim, endi birinchi instansiya bo'yicha chiqarilgan qarorni ikkinchi marta oblast sudda ko'rib chiqqanlarda ham xuddi shu tartibda qoldirishdi. Mana uchinchi marta yana haligi taftish bo'lyapti, mana hozir taftish boshlangan. O'shanda ham guvohlarni chaqirib, haligi gaz ta'minotdan, elektr ta'minotdan chaqirgan taqdirda boya elektrosetdan kelgan vakil
aytyapti, mana biz 9-da tekshirdik. Haqiqatan ham shuncha summas ko'rsatilgan, zarar yetkazilgan dedi. Lekin ertasiga kelib kelganda yana ulangan ekan dedi, biz bir kunligini hisobladim deyapti. Bir kunligini hisoblab 45 ming so'm deb chiqarib ana qildi, sudga taqdim etishdi. Lekin Oblgazda, Oblgaz xodimlari esa 9-da tekshirilgi 9 mart kunida tekshirilgan dalolatnomalarni ko'rsatib, 10-chiga kelgan 10 mart kuni kelib yana xuddi shu narsani takrorlab 3 yilligini yana ko'tarib birga qo'shib hisoblayapti. Shuning uchun 5 milliarddan ziyod biz iltimos qilardikki, yana murojaatimiz necha marta so'raganimizga ham bir kunligini hisoblaydi. Chunki oxirgi tekshiruv 9 mart kuni bo'lib o'tgan. Shu 9 mart kuniga faqat bir kunligini qo'shib hisoblab bizga faqat haqiqiy summasini chiqarib bersalar, men to'g'ri o'g'lim aybdor deb hisobla, men ham aybdor deb hisoblayman, lekin aybsiz emas. Lekin faqatgina qonuniy hisoblab berishlarini biz iltimos qilamiz. Demak, siz aytishingiz bo'yicha, o'g'lingiz aytish bo'yicha 30 kun gazdan foydalanilgan, lekin 448 kun qilib sizdan undirishmoqchi, to'g'rimi? Shunaqa. Otaxon, yuqorida aytganim, o'sha 24 ta garelka bir kun o'tib qanday qilib 46 ta garelkaga aylanib qoldi? 9-chi kuni tekshirib ketgandan keyin hudud gazdagilar, mana Alisher degan yigiti bor edi, 10-chi martga kelib o'z qo'li bilan, mana o'z og'zi bilan aytib, mana yangi 22 ta garelka bor ekan deb olib, yangi garelkalarni mashinaga ortib olib ketdi, ishlatilmagan deb o'zi takrorlab aytyapti. Shularni hammasini mashinaga ortib, o'zlarini idorasiga olib ketishdi. Ha, tushunarli. Birinchi kun 9 mart kuni qilingan dalolatnomada 24 ta garelka aniqlangan. Bu bo'yicha dalolatnoma tuzilgan. Oradan bir kun o'tib, fuqaro kelib, o'sha fuqaro emas, o'sha hudud gazi xodimi, to'g'rimi? Alisher. Hudud gazi xodimi kelib, o'zi videoga olgan, mana bu 22 ta garelka ishlamagan, bu yangi holatda turibdi deb o'zi videoga olgan isbot uchun. Ertasi kun o'sha 22 ta garelkani kechagi 24 ta garelkaga qo'shib 46 ta garelkaga yoqqan, 46 ta garelkada ishlatgan gazni deb dalolatnoma boshqatdan tuzib, zarar miqdorini 5 milliarddan ziyod qilib, hozir ham oshirib qo'yishgan. Xullas, Samarqand viloyati hudud gaz xodimlari kasha qilib tashlashgan. 2 kunda 2 xil bayonnoma, birinchi marta 1096 kunga hisoblashgan 12,5 milliard, undan keyin 1096 kun 445 kunga tushib qolgan. 24 ta garelka ishlab turgan dalolatnoma tuzib, ertasi kun umuman ishlamagan 22 ta garelkani qo'shib hisoblashgan. Xo'p, 4-fevral, ya'ni ushbu fuqaro 4-fevralgacha qurilish qilgan, 4-fevralgacha umuman gaz ishlatmaganligi bo'yicha 2023-yil 4-fevraldagi dalolatnomani xodimlarni o'zi tuzib ketgan, ya'ni 2023-yil 4-fevralgacha umuman gaz ishlatilmagan, gazga ulanmagan degan dalolatnoma tuzib ketishgan. Lekin oradan 30 kun o'tib, bu vallomatlar, Samarqand viloyati hudud gaz ta'minoti vallomatlari 4-fevraldagi 22-yilga umuman gaz ishlatmagan degan dalolatnomani inobatga olmasdan 1 yildan ko'proq gaz ishlatgan deb qo'yib yuborishgan. O'sha yangi, to'g'ri tushundimmi? 4-fevralda kelyapti. Gaz ishlatmagan deb dalolatnoma tuzyapti hudud gazi xodimlari. Xuddi shunday. To'g'rimi? Oradan 30 kun o'tib kelib gaz ulanganligini ko'rib 30 kunga jarima yozmayapti. Ya'ni 4-fevralda dalolatnoma bor. O'sha 4-fevraldan to 9-fevralgacha hisoblash kerak edi. Lekin o'shanda qilmasdan ular 3 yilligini ana olyapti yana. 3 yilligini emas, 1 yilligini olishdi. 1 yilligini oldi. Chunki 2022 yil to'liq ishlatgansan, 2023 yil ham 3 oy ishlatgansan deb, xullas 448 kunga nisbatan 5 milliardga yaqin jarima solingan. Xullas, Samarqand viloyat hudud gaz xodimlari, o'z energiya inspeksiya xodimlari kasha qilib tashlashgan. Biz ushbu vajlarini keltirgan vajlarimizni inobatga olib, yuqoridagilarga murojaat qilib qolamizki, biz keltirgan, men keltirgan, Otaxon keltirilgan ish hujjatlarida keltirilgan iltimosnoma va dalillarni to'liq tekshirib, xolisona o'rganib, huquqiy baho berilishini ta'minlashingizni so'raymiz. Kerak bo'lsa, hozir kunda ham o'sha yangi garelkalar ularni skaladada turibdi. Ishlatilmagan turibdi. Men prokurorni muzokara nutqi bilan ham tanishdim. Daje prokurorni muzokara nutqida ham o'zi ta'kidlab aytgan. 22 ta garelkani taqdiri hal qilinmagan, 22 ta garelka haqida ishlab turgani haqida dalolatnoma tuzilmagan deb prokuror muzokarasida aytib turibdi.
Lekin bu vallomatlar hudud gaz xodimlari pulni yaxshi ko'rishadimi bilmayman. Fuqaroga 1 yil gaz ishlatgansan, 1 yildan ko'proq gaz ishlatgansan deb 5 milliardga yaqin jarima qo'yishgan. Men yana bir narsani inobatga olishingizni so'rayman. Xo'p, fuqaro to'liq 2022-yilda to'liq gazdan foydalangan bo'lsa, haqiqatdan ham 5 milliardlik gaz ishlatgan bo'lsa, nega hudud gazi 2022-yildagi hisobotida tumanda gaz o'g'irlanmagan, tafovutlar yo'q deb ma'lumot berishgan viloyatga? Bitta qo'shimcha qilaysiz. Ularni o'zida, o'zini bazasidagi ma'lumot bu. Ya'ni Kattaqo'rg'on shahrida umuman 2022-yilda gaz o'g'irligi bo'lmagan, gaz tafovutlari aniqlanmagan degan suvotkasi bizda bor. Xuddi mana shu narsa. Sud birinchi sud jarayon instansiyasida sudyamizni o'zlari hudud gaz boshlig'iga Kattaqo'rg'on Farruxga savol berganda, "Sani Kattaqo'rg'on bo'yicha umuman 1 yillik qarzing qancha?" deb savol beryapti. 4 milliard so'm deyapti. 1 yilligi 80 ming aholisi bor shahrimizni aholisidan 4 milliard qarz bo'lsa-yu, nahotki mani o'g'lim biroqga yaqin ishlatgan taqdirda ham 5 milliard bo'ladimi? 4 ta xumdonga ishlatgan gaz hajmi shuncha bo'ladimi? Shuning uchun iltimos qilamizki, haqqoniy ko'rib chiqishlarini. O'sha 4 milliard qarzim bor degan bu qaysi yilga nisbatan? O'sha sud jarayonida bo'lyapti gap. 20 umuman 1 yillik qarzing qancha deb so'rayapti. Mana 23-yilda sani qarz emas, ishlatgani deylik. Chunki 2022-yilda biz gaz o'g'irlanmagan degan ma'lumoti bor bizda ularning. Tafovuti 1 yillik ishlatilayotgan gazing qancha dedi, mayli, o'g'irlaydi. Ishlatiladigan, ha. Ishlatilgan gaz. Aholining 1 yillik iste'moli qancha degan? 1 yillik iste'moli qancha? 4 milliard deb javob beryapti. Lekin qanday bu Azbek 5 milliardlik gazni 10 kun ichida yoki 1 oyda ichida yoqadi deb savol berdi. Shunda gaz xodimi, ya'ni gaz Kattaqo'rg'on shahrining filialining boshlig'i Farruh hech qanaqa javob beramasdan, hech nima javob bermasdan o'tdi. Tushundinglar? Kattaqo'rg'on tumani aholisining 1 yillik gaz iste'moli 4 milliard so'm. Fuqaroga qo'yilgan jarima esa 5 milliard so'm. 30 kun ishlatgani uchun 80 ming aholidan mana o'g'lim ishlatgan gaz ko'p chiqyapti. Shu bois faqat yuqoridagi tashkilotlardan iltimos qilamiz. Murojaatimni ham prezidentimizga bir necha bor ana qildim. Faqat xolisona ko'rib chiqib, xolisona baho berishlarini so'raymiz. Va mana shu ketilgan zararni haqqoniy hisoblab, aytsa o'g'lim hammasini to'lashga tayyor. Tushunarli. Salomat bo'ling.